Salom Türk News qiziqchilari Türk seriallari kanaliga xush kelibsiz. Do'stlar, bugungi videomizda men sizlarga doimo seriallarini tomosha qilib kelgan va ularning go'zalligini ko'rib, ularga havas qilgan turk aktrisalarining plastik jarrohlik amaliyotisiz qanday ko'ringanlarini ko'rsatib o'taman. Videoni ko'rishdan oldin albatta like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Mintaga chiqishimizga ozgina qoldi. Agar obuna bo'lgan bo'lsangiz, biz videoni boshladik. Fahriye Evcen. Bu aktrisani biz Cho'loq uchi serialidan tanıyımız. Hatta bu aktrisa dünyanın en güzel yüzde ayolidan biri hisoblanadi. Bu esa uning amaliyotdan oldingi ko'rinishi. Maryam Uzerli. Maryam Uzerli'ni deyarli barcha tanisa kerak. U muhtasham 100 yil serialda Hürrem rolini ijro etgan. Maryam Uzerli ham plastik operatsiya qildirgan ekan. Agar rasmga e'tibor bersangiz, burnida, ko'z va yuz tuzilishlarida o'zgarishlar kiritilgan. Sheval Sam. Bu aktrisani biz Qora niyat serialidan tanıyımız. Bu esa uning amaliyotdan oldingi ko'rinishi. Demet Evgarni. Hovli serialidan yaxshi tanıyımız bu aktrisani. Menimcha u 80% yuzini o'zgartirgan. Burun, yuz va lab tuzilishlari, ko'zlari to'g'risi boshda ko'rganimda men ham tanimadim. Jeren Moray. Biz bu aktrisani Hovli serialidan tanıyımız. Bu aktrisa Hovli serialda Azra rolini ijro etgandi. Jarrohlik amaliyotidan oldingi surati. O'ziga go'zal. O'ziga go'zal Kiraz mavsumi va Yanlış Do'na seriallarida bosh rollarni ijro etgan. Bu esa uning jarrohlik amaliyotidan oldingi va keyingi ko'rinishlari. Merve Bolur. Bu aktrisa muhtasham 100 yil serialda Nurbanu Sultan rolini ijro etgan. Bu aktrisa ham jarrohlik amaliyotidan foydalangan ekan. Bu esa uning jarrohlik amaliyotidan oldingi va keyingi ko'rinishlari. Ebru Shahin. Ebru Shahinni biz Beqaror serialidan tanıyımız. Bu esa uning amaliyotdan oldingi va keyingi ko'rinishlari. Hilal Altınbilek. Hilal Altınbilekni biz Zuleyha serialidan tanıyımız. Bu aktrisa plastik jarrohlik amaliyotidan foydalangan ekan. Bu esa uning plastik jarrohlik amaliyotidan oldingi va keyingi ko'rinishlari. Hande Erçel. Hande Erçel'ni biz Malika Mende Qara, Halqa, Güneş Qizlari serialidan tanıyımız. Va bir necha ko'rsatuvlarda uning plastik jarrohlik amaliyotidan foydalangani iddao etiladi. Ammo u bu so'zlarni rad etgandi. Videomiz yoqqan bo'lsa albatta like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.